Xo'p, bugun sizlar bilan hayotdan ko'zlagan maqsadimiz o'zimizdan boshqalarga foydaliroq bir narsa qoldirish niyatida hayotimizni rejaga, ya'ni reja asosiga qurish to'g'risida gaplashamiz. Chunki insonni yashashdan ko'zlagan maqsadida ma'no bo'lish kerak. Ma'no, ya'ni ongli mavjudotni qilayotgan ishida ham ongli bir reja bo'lish kerak. Masalan, deylik, dunyoda bizni ko'zimiz ko'rib turgan unsurlar, biz ko'zimiz ilg'ab turgan jamiyatdagi unsurlar to'rt toifaga bo'linadi. Masalan, bir toifasi hayvonot, bir toifasi nabotot, bir toifasini jamodot deydi. Jamodot degani tosh, shisha, jonsiz mavjudotlarga aytiladi. Jamodot degani qattiq narsalar, jismlar. Bir toifasi insoniyat. Nechta toifaga bo'linadi ekan? Ko'zimiz ko'rib turgan jamiyatdagi hamma narsalar to'rt toifaga bo'linadi. Birinchisi, demak, eng ongli mavjudot insoniyat deyiladi. Bizni ong bilan yaratilganimiz va voqea hodisalarga ongli shaklda, reja asosida qarashligimiz boshqa mavjudotlardan farqimizni bildiradi. Ikkinchi tip unsur bu hayvonot. Hayvonot olamini bilamiz, hayvonot olamining hayotdagi rejasi unga yuklatilgan vazifani bajaradi, bo'ldi. Masalan, qornini to'ydiradi, oila quradi, farzand qoldiradi, dunyodan o'tadi. Bu vazifasi shu. Boshqa bir rejasi yo'q. Ilmiy ish qilayin demaydi. Hech qo'yni ko'rganmisizlar ilmiy ish qilaman deb reja qilganini? Yoki maymunni bir asar yozsam, bir roman yozsam degan rejasini ko'rmaysiz. Yoki bir tovuq o'tirib olib she'r aytmaydi hech kimga. Ularning rejasi, rejasi. Ularga yuklatilgan vazifani ado qilish bo'ldi. Tovuq nima qiladi? Tuxum beradi, pat beradi, go'sht beradi, qoqolaydi, dunyodan o'tadi, bo'ldi. Nabotot, nabotot olamini eng muhim vazifalardan biri, ya'ni hayotni muvozanatini saqlash uchun siz bilan biz insoniyatga nima tarqatadi? Kislorod tarqatib beradi. Havoni tozalab beradi. Nabotot olamini o'ziga xos vazifasi bor. Nabotot olamini turini o'zini biz bilmaymiz, qancha bir minglab turlari bor. Minglab. Ya'ni bizni ehtiyojimizni qondirish uchun, bizga xizmat qilish uchun nabotot olami alohida reja bilan yaratilgan. Nabotot bo'lmasa, daraxtlar bo'lmasa, hayot bo'lmaydi. O'shaning uchun shaharlarda ekologiya, ko'kalamzorlashtirish, daraxtlarni himoya qilish majburiyati tug'ilyapti hozir. Nimaga? Ularni kesish bizni hayotimizga tahdid bo'ladi. Nabotot olamini vazifasi nima ekan? Bizga havoni tozalab berish. Bizni bemalol nafas olishimiz, ya'ni toza havodan nafas olishimizga eng katta rol o'ynaydi. Nabotot olamini ham ya'ni xizmat qilish doirasi bizga qaratilgan ekan. Bizga xizmat qilar ekan. Jamodat olami, jamodat nima dedik? Tuproq, yer, tosh, bular bizni o'shani ustida yurishimiz, uy qurishligimiz va bizni hayotimizni qulaylashtirish uchun kerak bo'lgan narsalarga xizmat qiladi. Jamodotni ham o'ziga xos xizmatlari bor. Kichkina zarradan tortib katta tog'gacha. Tog'larning vazifasini bilasizlarmi, nima tog'larning vazifasi? Qoziqqa o'xshaydi. Yerga qoqib qo'ygan qoziqqa o'xshaydi. Tog'larni uchi ingichka bo'ladi, o'sha yerni tagida shu ko'zimiz ko'rib turgan tog'dan katta tog' bor. Yerni ostki qismida. Ular yerni jipslashtirib turish va zilzilalarni oldini olib turishlik uchun yaratilgan. Demak, u ham bizga xizmat qilar ekanmi? Bizga xizmat qilar ekan. Bizni yerda tekis yurishimiz uchun shuni vazifalantirilgan. Undan tashqari tog'lar havoni bir qismini siqadi tepada. O'shaning uchun e'tibor bersanglar, suv o'zi ya'ni bug'ga aylanib havoga ko'tarilganda suzib borib tog'larni tepasida bulut bo'lishga majbur. Ya'ni bulutlarni yig'ilib borib asosiy yomg'ir yog'adigan markazi qayer bo'ladi? Tog' bo'ladi. Tog'lar bu vazifani ham bizga bajarib beradi. Tog'ga yog'gan yomg'ir butun biz yashayotgan shaharlar va qishloqlarga suvni teng taqsimlab beradi. Demak, buni ham o'ziga xos vazifasi bor, to'g'rimi? Ularning vazifasi ma'lum. Endi bizni vazifamiz nimadan iborat? Biz nima qilishimiz kerak? Mana shu haqida o'ylab ko'rishimiz kerak. Hozir maktab tashkil qilib, o'qituvchilarga iltimos qilib, sinflarni joriy qilib o'qiyotgan ilmingizdan ko'zlangan maqsad inson vazifasini ado qilish uchun qo'yilgan reja bu. Siz insonsiz. Inson bo'lganingiz uchun insoniy ong, ya'ni ong bilan reja bilan hayot kechirishlikka
o'qiyapsiz. Mana shu bizning vazifamiz. Yaxshi o'qigan odamdan yaxshi daraxt paydo bo'ladi. Yaxshi daraxtdan yaxshi meva, samara vujudga keladi. Yaxshi o'qimagan odamni hayvonotdan, nabototdan, jamodatdan farqi qolmaydi. U ham bio massaga aylanib qoladi. Ya'ni yeydi, ichadi, oila qursa quradi, farzand ko'radi, dunyodan o'tadi bo'ldi. Hayvonot ham shunaqa hayot kechiradi. Toshlarniki deyarli rejasi yo'q. Bir joyda yaratilgan, o'sha joydan qimillamay turadi. Bu nabotot ko'rib turganimizdek. Ekamiz havo beradi, bo'ldi. Boshqa vazifasi yo'q, rejasi yo'q. Bizning nimamiz bo'lish kerak? Rejamiz bo'lish kerak. Bizning rejamiz, rejalarimiz ichida eng kattasi o'zimizni tarbiya qilishimiz birinchi o'rinda. Bu tarbiyaga ongli shaklda ziyoli inson bo'lish tarbiyasi kiradi. Undan tashqari jismoniy ma'noda jismoniy tarbiyaga ham vaqt ajratishimiz kerak bo'ladi. Undan tashqari odamlar bilan bo'ladigan muomalalarda madaniy saviyamizni baland bo'lishligini, ya'ni bizga ya'ni manfaatli narsalarda har qanday jamiyat bilan muzokara qila oladigan saviyaga ega bo'lishimiz kerak. Buning uchun nima bizga vosita bo'ladi? Til, bilim. Oldi berdi diplomatik aloqalar. Hammasiga bizga nima kerak? Ilm kerak, til kerak. O'qiyotgan maktabingiz, hozirgi kundagi olayotgan bilimingiz pul bilan sotib olib bo'lmaydigan darajada bebaho. Buni qadrini hozir tushunmayotganlar maktabni bitirgandan keyin tushunasiz. Shu gapimni eslaysiz. Shunda to'g'ri aytgan ekan. Judayam bebaho davrlarni behuda ish bilan o'tkazib qo'yibman deb afsus chekasiz. Agar o'qimasangiz. Barcha boshqa mavjudotlar bizga xizmat qiladi. Biz kimga xizmat qilishimiz kerak? Biz bir-birimizga xizmat qilishimiz kerak. Bir-birimizni ehtiyojlarimizga bakor kelishimiz kerak, yordamlashishimiz kerak. Uning uchun kim bo'lishimiz kerak? Ziyoli inson bo'lishimiz kerak. Shu o'rinda bir narsani alohida ta'riflash kerak. Ziyoli kalimasi nimadan iborat? Kim aytadi? Kim? Ziyoli kim? Ziyoli deb kim aytamiz biz? O'qimishli. Hoy, rahmat. Ziyoli degan o'qimishli degan ma'nosi ham bor. O'zi ziyoli degani ziyo deb nima aytiladi? Nurni aytiladi. Odamlarning oldini yorituvchi odamga ziyoli deyiladi. Odamlarning oldini yoritadi. Demak, insonlar ichida birinchi o'rinda ziyoli deb o'qituvchilarni aytish kerak bo'ladi. Nimaga? O'qituvchilar butun millatni oldini yoritib beradigan odamlar. Ular oldida biz har doim nimamiz? Qarzdormiz. Chunki bizni hayotga to'g'ri nazar bilan qarash, yo'lni to'g'ri ko'rishimiz uchun asosiy ziyoni o'qituvchilar bergan bizga. O'shaning uchun o'qituvchilarni xizmatini qadrlashimiz kerak. O'qituvchilarni ustoz deb bilishimiz kerak. O'zbek tilida bir maqol bordi, nima edi? Ustoz otangdan ulug'. Aytganmiz sizlarga, bu maqolni o'zgartirmoqchi bo'lishdi. Nima deyshti? Ustoz otangdek ulug' deyishimiz kerak dedi. Yo, maqol unaqa emas. Ustoz otangizdan ulug' bo'ladi. Nimaga? Otangiz sizni dunyoga kelishingizga sabab bo'ldi. Ustozingiz dunyoda ya'ni komil inson bo'lishingizga sabab bo'ladi. Yashashni o'rgatadi sizga. To'g'ri yo'lni ko'rsatadi. Dunyoga hamma ham kelaveradi. Dunyoga kelib ketaveradi hamma ham. Lekin dunyoda inson bo'lib yashashlik uchun nima kerak? Tarbiya kerak. U tarbiyani kim beradi? Ustoz beradi. Ustozlar birinchi o'rindagi ziyolilar. Ha? Undan keyin kim ziyoli desa, jamiyatni ichida odamlarga foydali kontentlarni, foydali ilmlarni tarqatuvchilar. Ular ham bir ma'noda ustoz deyiladi, ziyoli deyiladi. Endi bir sirni sizlarga ochay. Sizlar ko'rmagansizlar, taxminan bundan 35 yil oldin yoki 30 yil oldin mustaqil bo'lishimizdan oldin bizni mamlakatlarni ateizm ideologiyasi bilan bir katta bosqinchi davlat bosib olgan edi. SSR deyilardi uni. Ular ateistlar edi. Ular bizni millatni ichidagi xalqimizni ziyoli potensialini tushirish uchun o'zlari qo'shtirnoq ichida ziyolilar tarbiya qildi. U ziyolilarni ziyoli deb yozilardi, o'qishda xoinlar deb o'qilardi. Nimaga? Chunki ular ziyoli nomi bilan xalqni tarixini, tilini, san'atini, adabiyotini bulg'agan edi. Bizga o'zimizni Navoiyni o'qitishmagan edi. Bizni o'zimizni Abdulla Qodiriylarni yomonlashgan edi. Amur Temurlarni bosqinchi deyishgan edi. Ular ziyoli nomi bilan nima qilgan edi? Xiyonat qilgan edi. Xoinlik qilgan edi o'zini millatiga. O'sha
bir kitabını okuya alabiliş, bir cümleni doğru yazabilen alışının özü yine ziyali değil miydi? Ziyalinin yanında sıfat buluş gerek. Ne? Vafadar, vatanige sadık, milletinin derdinde yaşayarken ziyali, hakiki ziyali buladı. Şunun için bizim hayattan gözlegen maksadımız ziyali yine buluşmaz. Vafadar, milletige sadık, insaniyetge faydalı ziyali buluşge hareket kılışımız gerek. Cahil bu kalsagen, kimge hizmet koyamız? Barıp barıp durup hainlerge hizmet koyarız. Çünkü, hıyanet kılış için hain bulu şartmaz. Ahmak bulsayız hem hıyanet koyarız, bilmezden. Nima qilayotganingizni bilmaysiz. Kimni qo'lida o'yinchoq bo'lib qolganingizni bilmaysiz. O'shaning uchun birinchi o'rinda kitobni yaxshi o'zlashtirish kerak. Ongli, rejali shaklda qadriyatingizni bilishingiz kerak. Kimligingizni esdan chiqarmasligingiz kerak va millatga vafodor bo'lishingiz kerak. Bu sizni qadringizni baland qilib oladi. Qadr bilan qimmat o'rtasida farq bor. Aytgandim-a oldin sizlarga? Yo'q, aytmaganman. Qadr nima, qimmat nima? Kim aytadi? Qadr nima, qimmat nima? Har narsani, qadri bor, qiymati bo'lmasligi mumkin. Bir narsani qiymati boru, qadri bo'lmasligi mumkin. Farqi bor ikkalasini. Misol uchun deylik, ana qo'limdagi mana shu matohni qiymati bor. Qancha miqdorda, qancha summada, qancha dollarda turishligini taxminan bozor belgilab beradi, to'g'rimi? Falon summada hisoblaysiz, qiymati shu buni deysiz. Lekin mandagi vafadarlıkını kıymeti yok. Doğru mu? Siz ata anengizge vafadar buluşluginizni kimdir pul verirse satasız mı? Satmayasız. Milyon dolar verirse satmayasız. Demek ki onun kıymeti yok. Onun demesi var? Kadri var. Kadri var narsalarını kıymet bulan ölçer bu miydi? Uşan için pulu köp buluş muhummez. Kadriniz. Kadriniz balant buluşlugi muhum. Bu kadrini belgeleydigen narsa yukarıda aytganimdek özingizni shaxsiyatingizga sodiq qola bilish. Kimligingizni esdan chiqarib qo'ymasligingiz kerak. Biz hayotda yasharkanmiz, rejalarimizni har doim qadr ustiga qurishimiz kerak. Qadr ustiga qursa, qiymat o'zi bizga xizmat qiladi. Qadri yo'q odamni qiymati ham bo'lmaydi o'z aslida. Ba'zi odamlar aytadi, men deydi, uncha miqdorda narsa sotib ola olmayman. Qimmat narsani ko'rsangiz, unaqa narsani sotib ola olmayman deysiz. Yo, sotib ola olasiz. Dunyoda sotiladigan narsaning qiymati bo'ladi. Sotib olsa bo'ladi. Lekin sotilmaydigan narsani qiymati bo'lmaydi, uni sotib olib bo'lmaydi. Masalan deylik, hozir Ronaldoga bittasi soat sovg'a qildi. Ko'rdinglarmi? Nechta pul turadi? 100 Qancha? 1 million dollardek. 1 million dollarga o'sha soatni hozir sotib ola olasizmi? Sotib olishingiz mumkinmi kelajakda? Ha, sotib ola olasiz. To'g'rimi? Fakat hozir pulimiz yo'q xolos bizni. Pulimiz bo'lsa sotib ola olamiz bemalol. Agar qo'lingizda 1 milliard dollar bo'lsa, Ronaldoni sotib olishingiz mumkin o'zini. To'g'rimi? Olib kelib komandada o'ynatishingiz mumkin. Demak, u sotiladigan narsalarni sotib olsa bo'ladi. Lekin vafoni sotib olib bo'lmaydi. Sevgini sotib olib bo'lmaydi. Siz o'zingizni ota-onangizga bo'lgan hurmatingizni sotib bo'lmaydi uni. Uni qiymati yo'q. Mana shu maqsadlarni bizga ziyolilik o'rgatadi. Lekin millatiga xiyonat qilgan qo'shtirnoq ichidagi ziyolilar. Hozir ko'ryapsizlarmi yo'qmi? Tarix haqida podkast deb narsalar qilishyapti. Ayollarimizni nomusini yuk deyishyapti. Bu millatni aslini, qadriyatlarini oyoq osti qilishga harakat qilishyapti. Bular qo'shtirnoq ichidagi ziyoli nomi bilan bu ishni qilishyapti. Ular xoinlar. Ularni bu chiroyli gapirayotganini, ya'ni o'zidan ziyoli yasab ko'rsatayotganligiga aldanmasligimiz kerak. Biz o'sha maydonlarni o'zimizni qadriyatlarimiz bilan to'ldirishimiz kerak. Hayotdan ko'zlagan yashashdan maqsadimiz nima ekan? Millatga xizmat qilish, ziyoli inson bo'lish, vafodor, sodiq inson bo'lishlikka urinish. Bular jamlanmaguncha o'qigan ilmlarimiz foyda bermaydi. Siz ming mutaxassis bo'ling, vafodor bo'lmasangiz, mutaxassisligingizni sotib olishadi. Sotib olib o'zlariga ishlatishadi. Ronaldoni mutaxassisligini hozir Saudiya sotib olib o'ziga ishlatyapti. To'g'rimi? Siz sotilmang. Siz hamma potensialni, hamma qadringizni, hamma imkoniyatingizni millatingizga sarflang.
ota-onangiz rohatingizni ko'rsin, farzandlaringiz sizdan keyin shu millatni ya'ni boshiga ko'tarib yuradigan inson bo'lsin. Shunga harakat qilishimiz kerak.